Oshu sababini aytolasizmi sababini? Ochi salbiy yorot. Mana qo'yib ketdim. Oshu sababini aytolasizmi? Berishgan sizga. Menga hech kim tushuntirmadi. Qanaqa sababi bor? Sizlarni yordam beringlar. Bu sababini. Bu sababini aytdim. Kasal odamlar, shuncha odamni bor. Bu begunoh shuncha odam bor. Shuncha begunoh. Davo yo'q hamma. Mana sababini aytdim. Sababini eting boshliq. Sababini eting. Xabar telefon qilinglar prokuraturaga. Mana meni xodimlar bizani olib ketyapti. Ey, mana eshikni ochinglar, kasallar bor bu yerda. Ey, mana shuncha odam bor. Ey, mazasi bo'lmayapti, ochinglar. Ochinglar. Ey, sababi mazasi bo'lmayapti, epilepsiyalar bor. Epilepsiyalar bor. O'zini aytib qolaman dorini. Ey, boshini nima? Sababini aytinglar bo'ldi. Mana olib ketganinglar, sababini ayting. Sababini ayting. Primoy efir bu. Primoy efir mana siz aytin sababini. Nimaga kelyapti? Nimaga olib ketyapsiz? Sababini ayting. Mana shuncha odam, mana shuncha odam bor. Sababi bor. Nima ustalar mana? Ustiga kimlardan? Telefonga tushgan joyimni olib ketyapti, yordam beringlar. Ustiga kelgan. Sababini aytinglar. Generalni prokuraturaga telefon qillaring. Ey, sababini aytinglar. Sababini aytinglar. Boshqa sababini. Joydan olib ketyapsiz. Sababini ishora qilmagan joyimdan. Nima bo'pti o'zidan o'zib ketishdi. Sababini aytinglar. Mana boshliq, mana mayorlik turibdi. Mana polkovnik turibdi. O'rta boshliq. Sizga bitta so'z.